o'zidan mana shunaqa matli pomadalari ham bor ekan. O'sha Maybelline 65 rangiga tushadiganidan hozir men o'zim topib tanladim. Kimga kerak bo'lsa olib olaman. Bu ham bitta pochkada bir xil rang bo'lar ekan. Qaranglar, mana ranglarini, tinnuvligini. Qizlar, keyin qaranglar, Just Golddan mana shunaqa pomadalar ko'ryapman. Qaranglar, buni bizga plus tarafi bitta pochkada, ya'ni bitta darzen deydi. O'shanda bir xil nomer bo'lar ekan. Ko'pchilik qizlarimiz 10-15 xil nomeri bo'lsa bo'lmaydi deb ko'pincha boshqa firmalarnikini aytishayotdi. Bularning eng hadovoy ranglari bilasizlar. Как Maybelline 65 bo'lganda, bularda ham shunga o'xshashroq ranglarni tanlab olsak, mana zo'r bo'ladi. Mana bu to'qroq ekan. Mana 170 yaxshi rang. Ko'ringlar. Qizlar, Just Goldga keldim. Hammani pomadalarini olyapman. Уже boshladim olishni. Kimga qanaqa pomada kerak bo'lsa, eng hadovoy 65 rangga ketadigan rangidan oldim. Matviy, vodostoyki. Kimga kerak bo'lsa pomadalardan qizlar yana aytishingiz mumkin. Aytganimdek, bitta pochkada bir xil rang bo'ladi. Mana shu 12 ta rang bo'ladi. Ili mana bundan 12 ta bo'ladi.